Salom hammaga aziz obunachilar, do'stlar. O'tgangi video roliklarda bu kvartirani bitgan holini chiqarganman sizlarga, ko'rgan bo'lsanglar. Agar ko'rmaganlar uchun yana bir qator shu qilgan remont kvartiramizni bir qator ko'rsatib o'taman. Shu o'rinda bir narsani eslatib o'tmoqchiman, yangi obuna bo'layotganlar, sizlar uchun eslatma. Çünkü kimlerdir aytayapti seni koygan videolarim menga yetib kelmayapti. Buning uchun podpisasiya bo'lganingizdan keyin qo'ng'iroqcha tugmani bosasiz va 3ta yozuv chiqadi. 3ta yozuvda eng tepasidagi "Se" degan yozuv bor. Shuni bosib qo'ysanglar, men qo'ymasimdan turib sizlarga videoim yetib boradi albatta. Unda qani boshladik video rolikni shu bitgan kvartiramizni sizlarga ko'rsatib o'taman. Do'stlar, kvartira bilan bir qator tanishtirib chiqdim. Lekin hali idealni tayyor emas. Chunki mebellar ustunovka, kuxna mebellar ustunovka bo'lyapti. Shunday bo'lsa ham sizlarga yana bir qator tanishtirib chiqdim. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.